assalomu alaykum aziz obunachilar va aziz yurtdoshlar va bizni kuzatayotgan boshqa mamlakatdagi do'stlarimiz qadrdonlarimiz agar kanalda yangi bo'lsangiz bizni videolarimizni birinchi marta ko'rayotgan bo'lsangiz albatta bizni kanalimizga obuna bo'ling ya'ni подписаться tugmachasini bosib qo'ying va qo'ng'iroqchani ham bosib qo'ying bu sizga bizni keyingi videolarimizni o'tkazib yubormaslikka yordam beradi azizlar bugun gaplashib o'tadigan mavzumiz ijtimoiy işte, tarmoqlardan shunaqa savol kelib tushgan ya'ni e, test qildim ya'ni hayzim kelmadi test qildim ikkita chiziq chiqdi keyin to'rt besh kundan keyin hayzim keldi keyin test qilsam testda homila chiqmadi nima sababdan shunaqa bo'ldi azizlar bugun shu mavzuni ya'ni shu savolni ko'rib chiqamiz unda bo'lmasa ketdik azizlar bu savolni sizlarga oddiy qilib tushuntirib berishga harakat qilaman ayrim hollarda ya'ni test qildim testda ikkita suzuk chiqdi deyapti ha azizlar bu payt siz homilador bo'lgansiz lekin ayrim hollarda homila matkaning ya'ni bochodonning ichki qavatiga endometriyaga yopishib ketishi kerak bo'ladi lekin ayrim hollarda bu endometriyaga yopishib keta olmaydi buni sabablari juda ham ko'p azizlar buning uchun albatta tekshirishingiz kerak bo'ladi ginekologga uchrashishingiz kerak bo'ladi agar xohlasangiz nima sababdan endometriyaga homila yopishib ketolmasligi haqida videorolik chiqarishimiz mumkin buning uchun mana shu video tagiga komentariyaga yozib qoldiring azizlar ya'ni mana shu mavzu haqida ya'ni endometriyaga homilaning nima sabab yopishib keta olmasligini tushuntirib bering deb yozib qoldirsangiz albatta keyingi videolarimizda ham bu haqida videorolik olishga şey, harakat qilamiz azizlar endi savolga qaytadigan bo'lsak ayrim hollarda bu homila endometriyaga ya'ni bachadonning ichki qavatiga yopishib ketolmaydi shu payt siz homila hayzingiz e, kelmay turadi va sizda testda ikkita chiziq chiqadi ya'ni homiladorlikni ko'rsatadi bu endometriy yopishib ketolmagandan keyin bu tushib ketadi ha tushib ketadi keyin sizda hayzga o'xshagan вdelения keladi shu sababdan siz ikkinchi marta test qilganingizda homiladorlikni ko'rsatmaydi azizlar bu savolingizni oddiy qilib tushuntirib berdim degan umiddaman ma'lumotlarimiz sizlarga foydali bo'ldi degan umiddaman azizlar bizlarni kanalimizga obuna bo'lish esingizdan chiqmasin va albatta layk like bosish ham esingizdan chiqmasin xayr salomat bo'ling